assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Ko'pincha shunaqa video murojaat qilmay qo'ygan edim. Hozir bir qiziq voqeani ko'rib qoldim, shuning uchun sizlar bilan o'rtoqlashay dedim. Hozir sekin ko'chadan kelayotganimda sovuq qor yog'yapti tashqarida. Bitta Melisa bilan bitta fuqaro, Koreys fuqarosi turibdi. Melisa yuring anaqaga deyapti, Melisa xonaga deyapti. Qandaydir jinoyatmi, nimadir ish qilgan bo'lsa. Haligi odam yo'q, bormayman deb bahona qilyapti. Bu yoqqa boraman, boradigan joyim bor desa, iltimos yuring, iltimos yuring deyapti. Yo'q, uni ishi bitmayapti, yo'q, buni ishi bitmayapti. Yo'q, fuqaro xo'p bo'ladi deb Melisa xonaga ketmayapti. Yo'q, Melisa shartta ushlab olib kirmayapti deb. Juda qiziq holatda iltimos qilyapti. Keyin yana Koreyada Melisani ushlab olib ketishidan mayli ketavering, kechirdim deb turib ketib qo'yib yuborishi osonroq. U Melisa xonaga majburlab olib kelish emas. Hozir yana bir koreys tilini bilmaydigan tanishim telefon qildi. Telefon qilayotganda unchalik koreys tilini bilmaydi. Hozir Melisa, talabamisiz dedi. Yo'q, talaba emasman dedi. Degandan keyin uyingiz qayerda, olib borib qo'yaymi deyapti. Tashqari savol Melisa. Yo'q, yo'q, uyim shu yerda deb mana qiluvdi. Unaqa mana shu yerda degan gapni gapiruvdi. Ha, xo'p bo'pti, mayli, ehtiyot bo'lib keting. Cho'chimay qolsa yo'q deyapti. Xullas kalom. Bilasiz qayerda shu kech payti ko'rib qoldim. O'sha Melisa xonimni uyiga olib borib qo'yishligi, bu nima desa bo'ladi, biz o'zimizda ham shu narsani orzu qilaman, havas qilaman и kutib qolaman shu narsani. Bizni Melisalarimizda bunaqa respektladi. Koreyada haqiqatdan nima desa bo'ladi, haligi Melisalari iltimos qiladigan, ko'ngli bo'sh и uyingizga olib borib qo'yadigan shunaqa odamlar hisoblanadi. Bizdagi hali shov shuvli videolarni ko'ryapmiz. Mayli, yaxshi bo'lib qolar bizda ham.